assalomu alaykum biohim agro biohim kontrol guruhi a'zolari ishtirokchilari az hozir biza buxoro viloyati galosiyo tumanidamiz bu issiqxonamiz общий maydoni ko'p bu turgan joyimiz hozir mana ikki gektarli joy hop bu yerda bir necha yildan beri ishlaymiz bu yerdagi muammolar nima asosan -as tushadigan korki ru ildiz kasalligi judayam yani bularni qiynaydi asosiy -as, muammoni shuni hal qilib beringlar va bu yerda bionovai mahsulotlari bilan biz ishlaymiz biodux organika f trixoderma organika s bats mana shu preparatlar bilan ishlaymiz inshaalloh natijalar yomon bo'lmayapti ну baribir kozambrug'i patogenni yo'qotish juda qiyin shunga hozirgi kunda bioxim kontrol bu uh, yerda o'zini laboratoriyasini tashkil qilib uh, har xil shtamlarni olib kelib o'sha uh, trixadermani basilo subia shtammlarini olib kelib shu uh, yerda mana uh, ishlab chiqarishni inshaalloh yo'lga qo'yyopmiz natijalar uh, bilan e'lon qilib turamiz mana do'stimiz ukamiz shogirdimiz asadbek shu yigit bilan birgalikda xudo xohlasa natijalarni ko'rsatamiz endi hozir bu yerda sinamoqchi bo'lgan dorilarimizni sizlarga ko'rsatsam hop stimuldan boshlaymiz mana mana bu yerda stimul bular uchalasi ham ham stimulyator ham fungisit vazifasini bajaradi stimulimiz sflorensens ham fungitsit bakteritsit ham xəm... demak bizaga stimulyator vazifasini bajaradi guliver ham psevdomonus bu aerofasens psevdobakterini analogi ham bakteriasit e, kuchli bakteriasit ham e, bu yerda stimulyator vazifasini bajaradi ho'p buyetta gidrogelimiz e, bor uch xil vazifani bajaryapti bu yerda hozir mana gidrogelimiz bu yerda ham prilipatel pav masalasi bo'yicha ikkinchisi засуxa qarshi ya'ni qorg'oqchilikka qarshi va yaxshi azt fiksator hisoblanadi hozircha mana shu uchta preparatdan boshladik ho'p bizda hozir trixodermani uch xil shtammi bo'yicha veridi harzanium va o'sha şey, asperellum bo'yicha eksperimentlar ketyapti laboratoriyada inshaalloh ularni o'stirib titrlarini to'g'rirlagandan keyin uga qarshi bu yerda o'sha preparatlar bilan ishlashni boshlaymiz hozircha bu yerda o'sha organika f tr va organika s mana mana buyerd turibdi olib kelganmiz shulardan foydalanishadi inshaalloh mana shu asadbek bilan birgalikda boshlaymiz nasib nasib hammanlarga rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh